Indir, anu mani Majnun sevib qolgan ukam 3 kundan beri uyda yo'q. Yuring, qidiramiz, import akani oldiga boramiz. Javoh, Javoh deb yuruvdilar. Javoh, jigar. Mani ukam unaqa joylarga bormaydi. Aka, Anjela qani? Anjela! Anjela! Aka, bizaniki-ku bu. Uzr uka, berilib ketdimman. Gaplashib olinglar. To'xta, mandan oldin nechtasi bilan gaplashgansan? Ham xunuk, ham тупойский savollar. Opa, bo'lmaydi bu. Shunday chiroyli qiz bo'lgandan keyin bolalar gap otgan bo'lsa, gaplashgandir balkim. Gaplashmaganman hech kim bilan. Senden sadece dikkat istedim. O'zingizchi mingta qiz bilan gaplashgandirsiz. Menga tarixi bor bola kerak emas. Opa, aytdimi, yo'q, meni kerak emas. Ma'ruf aka, nimaga aytmadingiz ukangizni tarixi borligini? Senden Aka? sadece dikkat istedim.